Menga qara, ukam, bunaqa yurmagin-da, sen tushundingmi? Qarang, qorningni qarang, necha yoshga kirding, qornlaring chiqib ketyapti. Menga o'xshab плотный качок bo'lib yurgin, undan ko'rasi sanga bironta qiz uylanmaydi. Men o'zi jekchanman, aka. Qanaqa jekichan? San undan ko'rasi ishchan bo'lgin, talabchan bo'lgin, yaxshichan bo'lgin, bo'ldi. Bo'ldi. Boshqa tema yo'q bu yerda, tushundingmi? Nimaga kelding o'zi? Sovg'a olib kelgandim, aka. Mana shu yoshga man sovg'a olaman, yangi yil kelgani yo'q hali. Bo'ldi, yo'q, jiyanlarga, farzandlarga bu Andijon do'ppiniki, aka. O, sig'anim bu. Ketdiga bu kiyimlarga zo'r o'tiradi, aka. Ha, bo'ldi. Kiyib ko'ring. Mana katta chupa chupsligi bor. U, ular. Koptoyligi bor. O, ana. Kichkina chupa chupsligi bor. Aha. Mana tuxumchaligi bor, birdaychaligi bor. E, bu kichkinasi. Xullas, mana assortiment ichida hammasi bor. Xursand qilib yuraman-da, to'g'rimi, bolalar? Bolalarni kayfiyatini ko'tarib yuribmiz, aka. Bo'ldi. Mayli, o'ldan chiqib ketib qoldim, o'rtoqlar. Mayli, barakangni bersin, tan Joni joning sog' sog' bo'lsin, bo'lsin. aka. Fayz barakangni bersin, ukam, Sog' omading bo'lsin, bersin. Rahmat kattakon. Sardor aka o'zimizni yaqin qadrdonimiz. Siz asli qayerdansiz? Men shu yerdanman. Toshkentliksiz. Albatta. Toshkentlik dilerlar mana shu raqamlarga murojaat qilaverasiz. Smell. Bu sizga, aka. Rahmat, ukam. Jiyanlar, tabriklab qo'yamiz.